Endi ahmoq shu ashini ko'ryapsiz. Sizda haqqingiz yo'q syomka qilishga. Haqqingiz yo'q. Sizda body kamera ishlayapti. Body kamera ishlamayapti. Men sizlarni chiqaraman-da. Ya, ikkita chiqarishga haqqingiz bormi? Bormi? Hadi yozib qo'ygan. Chiqarib beraman. Ko'rsatinchi. Nimaga aka remont ahmoq yurish sizga bo'laveradi? Bilyapsiz. Meni qo'lim ushoni. Ushoni haqqingiz yo'q qo'lingiz. Nima qilasiz? Qilyapti ko'ryapsiz. Remont tahmagan ko'chada mana siyon keladi. Hozir sizlarga tarqat beraman. Mana. Yaxshi. Qo'ling kuyib. Mana. Mana. Ushoni ham qo'lim. Mana. Mana boshladi. Ajeta, matopani sahlin.